insoniyat hanuzgacha davosini topolmagan xastaliklar mavjud bo'lib, ularning eng kamyobi va dahshatlisi haqida hozirgi videorolikda hikoya qilamiz. Getchinson sindromi yoki progeriya. Ushbu kasallik fanda qarish xastaligi nomi bilan yuritiladi. Getchinson sindromi bilan bugungi kungacha dunyo bo'yicha 80 ga yaqin kishi xastalangan bo'lib, bu kasallik davosiz hisoblanadi. Progeriyaning ikki turi, bolalar va kattalar turi mavjuddir. Bu kasallik juda kamyob sanalib, zamondoshlarimizdan Leon Botha Getchinson sindromi bilan xastalanib, 2011 yil 5-iyunda kasallik tufayli vafot etgan. Sindrom bilan kasallanganlar juda qisqa va juda og'riqli hayot kechirishadi. Progeriya bilan xastalanganlardan faqat Leon Botagina 26 yil hayot kechirishga muvaffaq bo'lgan. Getchinson sindromi genning buzilishi oqibatida kelib chiqadi. Ayrim olimlarning taxminiga ko'ra esa kasallik DNK o'zgarishi natijasida yuzaga keladi. Bemor organizmi 12 yoshdaligida 90 yoshli kishiniki kabi ko'rinadi. Nafaqat tashqi ko'rinish, balki ichki organizm ham kundan-kunga so'lib boradi.